O'zbekiston Respublikasi xalq shoiri Abdulla Oripov hayoti va ijodi. Abdulla Oripov 1941 yil 21 martda Qashqadaryo viloyati Koson tumaniga qarashli Nekuz qishlog'ida tug'ilgan. O'zbekiston xalq shoiri, O'zbekiston qahramoni Toshkent davlat universitetining jurnalistika fakultetini tugatgan. Ilk she'rlar to'plami Mitti yulduz 1965 yil, Ko'zlarim yo'lingda 1966 yil, Onajon 1969 yil, Ruhim O'zbekiston 1971 yil, Xotirot Yurtim shamoli 1974 yil, Yuzma-yuz Xayrat 1979 yil, Najot qalasi 1981 yil, Yillar armoni 1983 yil, Haj daftari va munojat 1992 yil, Saylanma 1996 yil, Dunyo 1999 yil, Shoir yuragi 2003 yil singari she'riy kitoblarni nashr etgan. O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasining matnini yozgan. Hamza hamda Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Respublikasi davlat mukofotlari laureati.